assalomu alaykum bugun hozirgi favqulotda chiqish qilyapman ertalabga yaqin ko'rib qoldim bu videoni bu video haqida batafsil to'xtalaman ungacha jahongir otajonov haqida uning siyosiy faoliyati haqida ikki og'iz gapirib ketmoqchiman bilasizlarmi to'g'risini aytsam jahongir otajonov hofiz prezident bo'laman deganda mani qo'rquv bosadi qaysi ma'noda qo'rquv bosadi chunki nima deydi bilim darajasi jur'atdan boshqa insonda bilim bir bir siyosiy bir qandaydir iqtisodiy yo biron bir huquqiy sohadagi bir orttirgan tajriba bo'lishi kerak bu narsa yo'q jahongirda keyin qolaversa qo'rqaman deganimni sababi ham o'sha haqatda taniqliligi mashhurliligi millionlab uni obunachilari borligi ular ko'proq uni hussiyotga to'la bo'lgan gaplarda ergashib ketishidan man xavotir olaman shunchaki hatto prezidentlik emas u prezidentlikka bo'lishiga hatto qarshi turishim kerak degan bu endi mani shaxsiy fikrim to'g'ri zelenskiy ham aktyor bo'lgan regan ham aktyor bo'lgan lekin regan juda bir o'sha nima filmda jangari filmlar emas haligi sarguzas filmlarda o'ynagani umuman o'ziga bir to'laqonli fikr egasi zelenskiyga keladigan bo'lsak u yumorist sifatida o'zini ijro etgan rollarni avtori ham o'zi bo'ladi uni fikrlaydigan kallar bor shu ma'noda man qarshi bo'lganimni sababi shu yerdaki ya'ni bu toifadagi ko'proq hissiyotga to'la bo'lgan insonlarni prezidentlik uh, mavqega keltirishni o'zi juda yam xato deb bilaman lekin bu mani fikrim lekin hozir man boshqa narsa haqida gapirmoqchiman ya'ni kechagi videosi haqida ozodlikdan berilgan nimaga jahongirga qilingan tajovuz haqida gapiryapman man bir narsani ko'rdimki balki man adashgan ham bo'lishim mumkin ekan nega ya'ni shu kungacha jahongirga nafaqat unga qarshiman deganim xato adashgan bo'lishimni sababi shuyerdaki mana mana bunaqangi tajovuzlar mana unga bosimlar taziqlar taqirlashlar insonni kuchli qilib yuboradi ojiz bo'lsa sinib ketadi birda gaplashgandek bunaqa sinovlardan agar shu sinovlarga turib beradigan inson bo'lsa u yana ham kuchli bo'lib ketadi ajabmaski shu insonda nima deydi temirday chiniqib fikran chaqlanib ketib qolishi hech gap emas demak payg'ambar emasman folbin emasman demak man ham adashishim tabiiy ekan demak endi bu endi tajovuzga endi to'liq to'xtataylik to'xtaylik bilasizmi bizada bu qonun oyoq osti ekanligini prezident bu narsalarni ko'rib ko'rmaslikka olib bilib bilmaslikka olganini o'zini ko'ryapsizki bizda umuman na qonun bor na haqiqat bor hech narsa yo'q bizada faqat zulm zulmga qo'shilgan zo'ravonlik faqatgina o'zini qarindosh urug'larini o'zini nima gumashtalarinigina bu yerda faqatgina yaxshi kun ko'rib yaxshi yashashi mumkin haqiqat bayrog'ini adolat mayog'ini ko'targan insonlarni bular faqatgina mana shu narsani bularga ko'rsatmoqchi bo'ladi mana shu narsadan qo'rqishimiz kerakmi biza mana shu narsani oldida tiz cho'kishimiz kerakmi mana shunaqangi mana shunaqangi bir qabiqliklar pastkachliklarni oldida biza nima qilishimiz kerak ojizligimizni ko'rsatib turishimiz kerakmi yoki faqatgina mana tagiga yozib u uh, jazosini bersin xudoga soldim alloh kifoya qilsin degan so'zdan nariga o'tolmaymizmi e bizani o'zbek yigitimizga bizani hofizimizga tajovuz bo'ldi bizani yigitimizga shu jahongir otajon bizani qo'shiqchimiz qo'shiqchi bo'lganda ham oddiy qo'shiqchi emas bu o'zini ovozi bilan aytadigan o'zini jonli ovozi bilan aytadigan qo'shiqchi yuragida o'ti o' ichiga dardi iztirobi to'lib toshib ketgani uchun ham shunaqa man hozir gapiryapmanku a'zoy badanim shunaqa qizib ketyaptiki hozir o'zim zo'rg'a bosib gapirishga harakat qilyapman birov basharamga hozir tupursa tupuk jazillab ketadi to'g'ri o'sha bir paytlar turkiyada bitta sharafsizni gapiga kirib manga tuhmat qilgan joylari ham bo'ldi lekin bu degan so'z battar bo'ldi deyishim kerakmi deyishga haqqim yo'q chunki hozir uni shunchalik ham insonni xo'rlashadimi shunchalik ham tahqirlashadimi vijdonsizlar yani xorazmlik yana o'zini xorazmligini qilayotgani yo'q bu yerda o'tirgan xorazmda erkaklar bormi topinglar o'shalarni kimligini bor qarindoshinglar bordir militsiyada ishlaydigan boshqasi bor o'sha to'rttasini kimligini bilaylik ovlaylik ularni ham biz ham qandaydir payt keladi o'zi yo'li keladi buni sarlavhada uchqun tillayev besh deayotgan bolasini ham otardim degan so'z u bu gapirmagan uchqun tillayev buni men gapirgan edim o'sha asarimda bosh qahramonni o'ynaganda bitta shunaqangi bir y joyi bor edi bu uru uru bo'lib xalqning oxirgi luqmasida yotgan oxir oxirgi luqmasigacha tortib olayotgan bu gazandalarni beshikda yotgan bolasigacha otardim degan so'zni aytolmadi repetitsiyada uni o'rniga aytdiki mana bularni urug' aymog'i bilan otardim dedi di keyin aytdimki nimaga bu so'zni aytmayapsan desam sanjar aka aytolmayman shu so'zizni uni o'rniga o'rnigaoman butun qarindosh urug'i bilan otib tashlardim kiradiyu deyapti oy aytolmayman bu so'zni sanjar aka to'g'ri tushuning hatto mani bolamni o'ldirsa ham dedi man uni bolangni o'ldiraman deb aytolmayman dedi ayniqsa beshikda yotgan bolasigacha otardim deyapsiz qo'ying shuni aytirmay manga baribir aytolmayman dedi indamadim deb keyin nariroq bordimda aytdimki hmm. lekin dedim mani bolamga tegishmasa ham dedim bu boshqa bolalarni boshqa bolalarni beshikda yotgan nimalarni luqmasini tortib kapangado qilayotgani uchun ham man baribir otardim dedim mana o'sha haligi to'rtta gazandi haligi nimani zo'rlamoqchi bo'lgan yechintirgan aroq moqchi bo'lgan xo'rlagan jahongirlarni o'sha beshida paytda otishgan otgan otilganida edi shuni bitta agar bitta nima chiqib robin roben chiqib bu bunaqa paytda bunaqa haligi tajovuzkor bunaqangi taqirlaydigan maraz qabih tuban sharafsiz inson inson bo'lishemas xorazmliklar sizlarda axir bordir axir yuraginglarni nimasi o'ti bordir nega shu bizani yigitimizni shu darajada xo'rlashgacha qaratib qo'yasizlar man fursatdan foydalanib jahongir muhammaddan namoz normomindan ulug'bek ashurdan bobo bobomurod abdulladan man so'rayman maxsus chiqishlar qilib keskin chiqishlar qilib kiraylik buni buni siyosat darajasiga olib chiqaylik bu narsani insoniylikni bundan battar nima qiladigan joyi bormidi a bir kun bitta manga zo'ravon ham gapirgan edi u bir paytlar nima qilib qo'l oyog'ingnio boylab turib urish qo'limdan keladi deganda aytgan edim agar qo'limni oyog'imni boylab qo'ysang ham tishim bilan kikirdagni g'ajib tashlayman degan edim bitta joyda xato qilgan nima qilib endi mayli bunaqa narsaga sharoitga tushgan odam o'zi nima qila olmaydi dovdirab qoladi qo'rqqandan tohiratim ketdi deyapti yel chiqarib yuborganmi sivib yuborganmi shunchalik dahshat bilan ham qo'ladimi nomussizlar shunchalik <giversi> ham qiynaysanlarmi yigitni a o'zingni boshingga tushadiku bu har xila olloh sanlarni shu kunlarga boshi tushadigan narsa olloh bizga qodir qilsin lekin sanlarga o'xshab bizar vaxshiylik qilmaymiz sanlarni o'lim jazosi qilib o'ldirtirib yuborishingiz mumkin lekin joningni ortmasdan o'ldirib yuboramiz hali bir kun payt keladi eslab qollaring har bitta yetkazinglar shu huquqni bu haqiqiy ma'noda shu militsiyani militsiyani bo'lganda ham shu almativhii kelib turibdi bundan yaramas razillar sizlarga iltimos videoga shunchaki layk like bosmanglar yoki shunchaki çeke... bitta ayollar mayli ruxsat ular qarg'aydimi duo qiladimi badduo qiladimi lekin erkaklar sizlar har bittanglar yozinglar boshqa sharh keragi yo'q men shu videoni beshta odamga tarqataman uchta odamga tarqataman o'nta yuztaga buncha grрупpaga tarqataman deb yozinglar shu mas'uliyatni zimmanglar sizlarga omonat endi omonatni topshirdim sizlarga agar shu ishni qilmasanglar tarqatmasanglar o'sha gazandalarga sherik bo'lasizlar tomoshabin bo'lib turgan odam bo'lasizlar shularni ichiga tokigacha biza bu qabiq tuzimga pastkash tizimga tokigacha tomoshabin bo'lamiz qachongacha chidaymiz axir bu yana putinnini nima shaykalari ham shu yerdayu axir mundoq qaraganda nima har bir narsani o'zidan olaylik qachonki shu putinni o'ziga uni atrofdagilariga ov boshlangan paytda bo'layotgan ahvolni qaranglar bu bu hukumatga nima ishonch bor bu hukumatni a'zolaridan nimani kutasizlar sizlar hatto bitta videoni tarqatishni bilolmaysizlar bitta lak qo'yishni ham slaolmaysizla qaysi hozir yotib o'tiribsizlarmi ko'ryapsizlarmi yo bo'lmasa o'tirib kresloda suyanib xando pista chaqib ko'ryapsizlarmi axir agar shu jahongirga shunaqa munosabat bo'lsanglar ertaga shu narsa har bittaglarni oilada bolaklarida sodir bo'ladi bularni o'z holiga qo'yish kerak emas buni qandaydir chorasini topish kerak bular qutirgandan qutirdi kishnagandan kishnadi bas yetar endi qonunni eng bir nimasini topishimiz kerak o'ylab topishimiz kerak yuristlar sotsiologlar va ongli a'zolning har biriga man, man murojaat qilgan bo'lardimki buni chorasini ko'ringlar jahongir uka okay. agar man bilan xafalashib qolgan bo'lsang oradagi gina kudirni unutgin keyin biz bilan o'tirib gaplashgin san bilan birga qanaqangi javob qaytarishni qanaqa nima qilishni bir ko'rashgerak bitta qilgan xatoyi o'sha aytmoqchimanki aroq ichasanmi deganda ichaman deyish kerak edi ichish kerak edid endi ashula aytaman deb ashulani aytib turib ja oldin muqom qilib hazil huzul qilib haligi yasa jinsi a'zoni nimasini nima qilib kekirdagini sug'urib olish kerak edi payt poylab turib ichganda inson o'sha paytda aniq ichmay yurgan odam ichadigan bo'lsa shu dard alam iztirob nafrat shu qadar ko'taradiki o'sha qo'lidagi panjasi temir iskanjaga aylanib sug'urib olardi shunaqa qiib sug'urib olish kerak edi uni kegardagini keyin haligi narsasini og'ziga tiqib qo'yish kerak edi ana shunda o'ldirib bo'g'izlab tashlasa arziydigan bu iploslar man uzr man judayam hozir nima holatda gapiryapman jahongirni videosini ko'rib ochig'ini aytsam man judayam yomon bo'lib ketdim salomat bo'linglar videoni tarqatinglar faqatgina sharh yozadigan bo'lsanglar erkaklar sizlardan bitta iltimos talab sizlar faqatgina nechta tarqatishiglar mumkinligi haqida yozinglar bo'lmasa yozmasdan turib tarqatinglar salomat bo'linglar